Дамский salonga faqatgina boylar boradi deb o'ylasangiz, adashasiz. Ozgina pulingiz evaziga o'zingizni qirolichalardek his etishingiz mumkin. Farg'ona Centerda joylashgan Beauty Life salonida go'zalligingizni hajmini oshirish necha pulga tushishini video davomida aytib ketaman. Videoni oxirida natijani ko'rsataman va kommentariyada o'z fikringizni kutib qolaman. Gullarim, qani ketdik, birgalashib hisoblaymiz. Стрижка, ya'ni soch kesish atiga 30 ming so'm, soch bo'yash 30 ming, укладка 35 ming so'm, qosh va kiprik laminatsiyasi 80 ming, depilyatsiya tepa-past atiga 50 ming. Kiprik ekish 120 mingdan boshlanadi, qosh растушёвка si 200 ming, manikyur шлак 80 ming, pedikyur шлак 100 ming, qoshga xina chizish 20 ming, qo'lga manikyur плюс xina 60 ming, kosmetolog yuz чистка si bo'lsa 200 ming so'm. Gullarim, bu yangiligi ham sizlarga Elenda Beauty Life saloni noyabr oy uchun yana скидка ham e'lon qilgan. Qo'lida guldek hunari bor ayol qiz stilistlarimiz uchun ham Beauty Life salonida ish o'rni bor. Vau, bu ne go'zallik, bu ne go'zallik, o'zimga mashalloh, mashalloh. Har bitta narsani narxini aytib o'tdim va undan tashqari har bitta jarayonni sizlarga ko'rsatib ham ketdim. Qani endi общий.